بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس العاشر دروس اللغة العربية birinci قسم 10. ders. Amsa arkadaşlar bugünkü dersimizde öğrenmekçi olan noktalık grammatika kişilik almaçlarınki baş geliş, iyilik geliş, düşüm geliş şekilleri. Bu şekilde tafsilrak toxtalmay bo'lmaydi. Kişilik almaçlar 3 şəxsga bo'linadi. 3-cü şəxs, 2-ci şəxs, 1-ci şəxs. Şu boyunca hesablagan vaqtimizda 3-cü şəxs erlik, ayollik. 2-ci şəxs erlik, ayollik. Amma 1-ci şəxs erlik, ayollik deb ayrılmaydı. 3-cü şəxslə 2-ci şəxs erlik, ayollik deb ayrılgan bilan 1-ci şəxs ayrılmaydı. Yani erlik, ayollik bilinib oldumu? Erlik bo'g'ini birlik, ikkilik, ko'plik 3ga bo'linadi. Shunday hisoblagan vaqtimizda 3-chi shaxs erlik 3, 3-chi shaxs ayollik 3, 2-chi shaxs erlik 3, 2-chi shaxs ayollik 3. Necha bo'lib ketdi? 6 ama 6 12 bo'lib ketdi shundami? Anikin birinchi shaxs erlik ayollik deb farqlanmaydi, faqat birlik, ko'plik deb farqlanadi 2. Hesapta kişilik almaş 14 şekilde yasalıp türlünüp çıkıdı. Mesela alayla 3-cü şəxs erlik birlik huwa, ikilik huma, köplik hum. Bunun ma'nosini tushunasizlar, o ikki bilan ular. Ayollik birlik hiya, ikilik huma, köplik hunna. Ya'ni ma'nosi o, yani ayol qaratildi, o ikki bilan ular. İkinci şəxs erlik birlik ente. Erlik ikilik entuma. Erlik köplük entum. Ayollik birlik enti. Ayollik ikilik entuma. Ayollik köplük entunne. Bularning ma'nosi u siz, sizlar yani ikkinga qaratildi. Sizlar köplük. İkilik degani sizlar ikkinlar deb ikkiga qaratildi. Endi birinchi shaxs kelsak ana, nahnu xalas. Men, biz. Bu erlik, ayollik deb ayrılmaydı. Hem ikkilikimi yok. Fakat ana bilan nahnu olam. Yani men, biz deb ikkilam turga ayrıldı. Endi ma yuqorida biz sanab chiqqan kişilik almaşlar hammasi baş kelish holatdagi kişilik almaşlar. Masalan, baş kelish degan uqumga tushunmasak, sözge cümlede hiç qanday qo'shimcha qo'shilmaydigan holat deb tushunsak bo'ladi. Masalan, tarjimani qilib baqsaq, u, sen, men. U, sen, men. Mana ma holat, boshqa kelish holat. Endi tushum kelish holat degancha bo'lsa, uni, seni, meni, ya'ni ni qo'shilgan yoki g'a qo'shilgan holatlar tushum kelish holat bo'ladi. Igilik kelish holati bo'lsa, ning, uning, sining, mening deydigan holatlar igilik kelish holatidir. Endi hozir biz sanab chiqqan 14ti bosh kelish holat. Qaydini sanab biray. Huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna. Anta, antuma, antum, anti, antuma, antunna. Ana, nahnu. Esingda bo'lsin, ma yuqorida sanaqanlarning hammasi kishilik almashining 3 xil shaxsdagi erlik, ayollik, birlik, ikkilik, ko'plik turlanishi ham bosh kelishdi kelishi. Endi mushularni tushum kelish yoki igilik kelish turmakchi bo'lsak, igilik kelish, tushum kelish shakli o'xshash. Ammo tarjimasi o'xshamaydi. Ahvolga qarab turib, tushum kelish kelgan bo'lsa, buni ni deb tushunamiz. Igilik kelish kelgan bo'lsa, buni ning deb tushunamiz. Endi shakli o'xshatadi, qanday farqlanadi desa, tushum kelishda. Tushum kelishda buning oldiga fe'l yoki fe'lga o'xshaydigan harflar keladi. İgilik kelishda buning oldiga mudaf yoki oldi qo'shilg'ich harflar keladi. Mush ikki turidan ayirib olsak bo'ladi va aniq bo'lsin. Tushum kelishdagi kishilik almashlarning oldiga fe'l yoki fe'lga o'xshovchi harflar keladi. İgilik kelishdagi kishilik almashlarning oldiga oldi qo'shilg'ich, ya'ni zir o'qitadigan omillar, ya'ni harflar. Biz oldingi darsda o'rgangan fi, min, ala, ila degandek. Yoki mudaf
Mudaf bilekler bunun aldığı qo'shilib keladi. Shuning bilan bunun tarjimasi ning deb tarjima qilinadi. Bularni turlasak, mundaq turlanadi. Ikkisining shakli o'xshatadimi? Tarjimasi farqlanadi. Oldida keladigan oldidagi bilek farqlanadi, ammo o'zining shakli o'xshash turlanadi. Masalan, mundaq. Huwa degani hu shaklda. Huma degani yana huma. Hum, hu, huma, hum. Endi hiya degani ha o'zgaraydi. Ha, huma, hunna. Anta degani ka o'zgaraydi. Ka, kuma, kum. Anti ki o'zgaraydi. Ki, kuma, kunna. Ana degani i o'zgaraydi. I, nahnu degani na o'zgaraydi. Masalan, buning misolini olib bersam, bayatın degandek huwa huma hum hiya huma hunna anta antuma antum anti antunna ana nahnu deganlar hammasi hech qanday tarjimasiga qo'shimcha qo'shilmasdan u siz men deb tarjima qilinaveradi-ku. Ya'ni ma'noga misollab bersan, masalan avval tushunib kelishdi alaya. Uni urdi degan ifodalamoqchi bo'lsak, urdi degan fe'l daraba. Endi mushuning keyniga uni degan kishilik almashni qo'shmoqchi biz, to'ldiruvchi shaklda. Mushuni hu shaklda qo'shamiz. Darabahu uni urdi. Darabahuma u ikkisini urdi. Darabahum ularni urdi. Darabaha uni urdi, yani ayolga qaratildi, tayoq yegan ayol. Darabahuma u ikkalanni urdi. Darabahum ularni urdi. Men darabahunna ularni urdi, ayollar ko'plik. Darabaka sizni urdi. Ya'ni ka sizni, ya'ni tushumkilish, tayoq yegan. Darabakuma, darabakum, darabaki, yani sizni urdi ayol qaratildi. Darabakuma, darabakunna. Darabani, yani meni urdi, darabanna. Bizni urdi. Mana bu tushunkilishlarininki turlanish ahvoli qayta. Hu, huma, hum, ha, huma, hunna. Ka, kuma, kum, ki, kuma, kunna. I, na. Pillada gavdilik kelishi darabahu, darabahuma, darabahum, darabaha, darabahunna, darabahuma, darabahunna, darabaka, darabakuma, darabakum, darabaki, darabakuma, darabakunna, darabani, darabana. Endi biz pil yoki oldida pil qo'shadigan harflar kas degan pil qo'shadigan harflar deganimiz arab tilidagi inna, anna deganlar pil qo'shadigan harflar. Inshaalloh buning bayoni keyingi darslarda keladi. Masalan, innani qo'shib boqaylik. Innahu, innahu, innahuma, innahum, innaha, innahuma, innahunna, innaka, innakuma, innakum, innaki, innakuma, innakunna, innan, innani, innana yoki inni, innana. Mana shu shaklda. Endi ma igilik kelish holatlarimi o'xshash keladi. Igilik kelish holatlari qanday holatda ning deb tarjima qilinadi? Ya'ni ikki xil ifodalanadi. Birisi shu kishilik almashlarning oldida mudob kelsa yoki kishilik almashlarning oldida oldi qo'shiluvchi zir o'qituvchi omillar kelsa. Masalan, har ikkisi bir misol olib beray. Masalan, kitobni gap baqaylik. Kitob degan bir so'zni, yuqoridagi kishilik almashlarga kitob degan so'zni qo'shsak, nim kitobi deb tarjima qilinadi. Masalan, kitobuhu, uning kitobi. Kitobuhuma, u ikkalanning kitobi. Kitabuhum, ularning kitobi. Kitabuha, uning kitobi ayolga qaratildi. Kitabuhuma, u ikkalanning kitobi. Kitabuhunna, ularning kitobi. Kitabuka, sizning kitobingiz. Kitabukuma, sizlar ikkingining kitobinglar. Kitabukum, sizlarning kitobinglar. Kitabuki ayol qaratildi. Sizning kitobingiz. Kitabukuma, sizlar ikkingining kitobi. Kitabukunna, sizlarning kitobingiz. Kitabi, mening kitobim. Kitabuna, bizning kitobimiz. Shunga o'xshash. Ya'ni kitabuhu, kitabuhuma, kitabuhum, kitabuha, kitabuhuma, kitabuhunna. Kitabuki, kitabukuma, kitabukum. Kitabuki, kitabukuma, kitabukunna. Kitabi, kitabuna degandek. Oldi qo'shimcha qo'shilgan holatni cho'ydisa, masalan, biz yuqorida oldi qo'shilgan o'rgangan oldi qo'shilganlardan pi ila ala min degan o'rgandik, shundaymi? Masalan, minni qo'shib baqsak, minhu uning din degan ma'noda. Mushu buni turlasak, minhu, minhuma, minhum, minhum, minha, minhuma, minhunna, minka, minkuma, minkum, minki, minkuma, minkunna, minni, minna. Tarjimasi uningdan, mendan, sizdan degandek tarjima qilsak bo'ldi. Demak, kishilik almashlarningki yuqoridagidek boshqalashib kelishgan shakllari bilan tushumkilish va egilik qilish qilgan shakllari o'xshamaydi. Tushumkilish va egilik qilish qilgan shakllari bir bilan shakl jihati tamoman o'xshash, ammo oldi qo'shilgan oldingi bilak o'xshamaydi. Tushumkilish oldiga pil yoki pil qo'shilgan harflar keladi. Bu vaqtda tarjimasini ni deb qilamiz.
İyilik kelishda oldiga mudof bilak yoki oldi qo'shilg'uchi zir qo'ldigan oldi qo'shilg'uchi harflar kiradi. Bu vaqtda uning tarjimasini ning ko'pincha ning deb qilamiz. Agar harflar kelib qolsa, mas holda harflarning ma'nosini kishilik almashlarga bersak bo'ladi. Mana bugungi darsdagi asosli grammatika mush nuqtaga diqqat qilsak bo'ladi, ha. Bu tarafini tushungan bo'lsak, biz so'zliklarni o'rganayotgandan keyin tekstni boshlaymiz, ha. الكلمات الجديدة يعني سؤالك لا أول أمر أقوب ترجمة خبري الزميل الزوج واحد فتى مع الطفل الكويت أم بيدك الزميل سواقتش كمان ده سواقتش الزوج جوب ya jubte. Endi bu ayollarga ishlatildi. Qaysi ishlatilsa bo'laveradi. Masalan, ayol zavji desa, mening erim degan ma'noda. Zavji desa, mening ayolim degan ma'no yuradi. Wahidun bir, fatan yigit. Wahid bir degani son sanoqdagi bir, 1 2 3 4 5 6dagi bir. Ma'a bilan yoki billa. At-tiflu kichik bola. Shu kichikning go'dak vaqtining ilgirki bu vaqtdan keyingi holatlar tifli bo'ladi. Al-Kuwait, Kuwait davlatning ismi. So'zliklarni yodlab o'rgatib bo'lgandan keyin tekstga avval men sizlarga tekstni bir qitim o'qib beray. الدرس العاشر من أنت؟ أنا طالب بالجامعة. أنت طالب جديد؟ نعم أنا طالب جديد. من أين أنت؟ أنا من الهند. ما اسمك؟ اسمي محمد. ومن هذا الفتى الذي معك؟ هو زميلي. أهو أيضا من الهند؟ لا هو من اليابان. ما اسمه؟ اسمه همزة. ما لغتك يا محمد؟ لغتي الأردية. أهي لغة سهلة؟ نعم هي لغة سهلة. وهمزة ما لغته؟ لغته اليابانية وهي لغة صعبة. أين أبوك يا محمد؟ أبي في الكويت هو طبيب شهير. وأين أمك؟ هي أيضا في الكويت مع أبي، هي مدرسة هناك. أذهبت إلى الكويت يا محمد؟ نعم ذهبت. وزميلك أين أبوه؟ أبوه في اليابان هو تاجر كبير. ألك أخ يا محمد؟ نعم لي أخ واحد اسمه أسامة وهو معي هنا في المدينة المنورة. ولي أخت واحدة اسمها زينب وهي في العراق مع زوجها وزوجها مهندس. عندك سيارة يا أخي؟ لا ما عندي سيارة، عندي دراجة. همزة عنده سيارة. أمساقداشlar hozir tarjima qilib beray. Tarjima jarayonida bizning diqqat qiladigan nuqtalarimiz bayatdan deb o'tgandek kishilik almashlarninki bosh kelish, igilik kelish, tushum kelish, erlik, ayollik, birlik, ikkilik, ko'plik shakllardagi yasalib to'linib chiqishi. Undan keyin ikkinchi diqqat qiladigan nuqta oldingi bir dars degan odamning ismlarining g'ayrimunsif shaklda kelish qoidasi. Ya'ni oldingi darsda men yig'inchoq qilib ayollarning ismi 3 harfdan ortiq bo'lib qolsa, asosan g'ayrimunsif bo'ladi. Ya'ni tannin kirmaydi, zir o'qildigan o'rinlarda zivar o'qiladi degan. Erlarning ismiga ta'kirib qolsa, asosan g'ayrimunsif bo'ladi. Mush nuqtaga diqqat qilsak, qolgan taraflar qiyin emas, ha. Siz kim? Men universitetdagi yangi o'quvchi yoki yangi universitet o'quvchisi. Ammo shu o'rinda asos maqsad anta, ana. Anta ikkinchi shaxs erlik, birlik, kishilik almash, ya'ni bosh kelishdagi kishilik almash, ya'ni siz deb tarjima qilamiz, ha. Ana birinchi shaxs birlik, bosh kelishdagi kishilik almash. Anta talibun jadid. Siz yangi o'quvchimi? Talibun jadid sifat nosliq birikmi? Oldingi dars o'tdi-ku, buni aslab qo'yaylik, ha. Naam, ana talibun jadid. Shundoq. Men yangi o'quvchi. Min ayna anta? Siz qayerdan? Ana minal Hind. Men Hindistondan. Ammo yuqoridagi jumlalarning hammasida bayonlangandek birinchi shaxs va ikkinchi shaxsningki bosh kelishdagi kishilik almashlari gavdalik ifodalandi. Masmuk, ismingiz nima? An ma'runda smuk ka ikkinchi shaxs erlik igilik kelishdagi
kishilik almash. Chunki oldida ismu deydigan bir dona muzab keldi. Tarjimasi ne? Sizning ismingiz nima? Mana nuqtaga diqqat qilsak bo'ldi. Ismi Muhammad. Mening ismim Muhammad. Bo'rindimi? Ismidiki ya birinchi shaxs birlik igilik kelishdiki kishilik almash. Ya'ni mening ismim. Wa man hazal fatal ladhi ma'ak? Siz bilanki bu yigit kim u? Ammo unda asosliq bizga diqqat qilishlik muhim mazmun allazi oldinda so'zlab o'tgan. Siz bilan ki bu yigit, yoki siz bilan birga turgan bu yigit deb tushunsak bo'ladi. Ma'ak o'xshashlar oldiga ma'a deydigan muzabga o'xshash oldi qo'shilg'uchi, ya'ni zir o'qituvchi oldi qo'shilg'uchi qo'shilganlik uchun kap qanday holatda keldi? Igilik kelish holatda keldi. Ya'ni siz bilan, ya'ni ma'aning ma'nosi bilan degan bo'lg'achqa, bilan degan ma'noni kapqa moslashtirib turib tarjima qilamiz. Siz bilanki bu yigit kim u? Huwa zamili, u mening saboqdishim. Majmuldagi huwa bosh kelish almash. U uchinchi shaxs erlik. Zamilidagi ya igilik kelish, chunki oldida zamil degan muzabba. Mening saboqdishim. Huwa ayda min al-Hind, u mu Hindistondami? La, huwa min al-Yaban. Ya, u Yaponiyadan. Masmuhu, uning ismi nima? Anverdagi masmuhu dikuhu, ya'ni uchinchi shaxs erlik, birlik, igilik kelishdik. Kishilik almash. Ya'ni uning ismi, ning deb tarjima qilamiz. Ismuhu Hamza, uning ismi Hamza. Ya'ni ismini qayta ta'kidlab o'tirish hojasiz. Endi Hamzatu erlarning ismi. Ammo oxirisida tavob qolg'achqa buni ya'ni munsirib emas, g'ayri munsirib qilib Hamzatun deb o'qimaymiz. Hamzatu taq o'qiymiz. Ma'lug'atuka ya Muhammad. Muhammad, sizning tilingiz nima? Lug'atuka, lug'a mudaf, ka mudaf ilayhi. Ya'ni oldida muzab kelib qolsa, kishilik almashlarniki nim bo'ldi. İgilik kelish tushunamiz. Sizning tilingiz deb tarjima qilamiz shunga. Lug'ati al-urdiyya, mening tilim urdu tili. Ya'ni lug'atidagi ya o'xshashlar birinchi shaxs igilik kelishdiki kishilik almash. Ahiya lug'atun sahla, u oson tilmi? Marunda hiyaninki ayollik shakliga keldi. Chunki lug'a ayollik o'g'achqa uchinchi shaxs bosh kelishdiki ayollik kishilik almashning birlik shakli ishlatilindi. Naam, hiya lug'atun sahla, shundoq u bir oson til. Lug'atun sahla oldingi darsda o'tgandek sifat mavsuluq birikma. Hamzichu ma lug'atuhu, uning tili nima? Amalki lug'atuhu, ya'ni mudaf ilaylik shakl lug'a chiqib, bu yerdagi kishilik almashni biz nima deb tushunamiz? Igilik shakldagi kishilik almash deb tushunamiz. Lug'atuhu al-yabaniyya, uning tili yapon tili. Va hiya lug'atun sa'ba, u bir qiyin til. Lug'atun sa'ba sifat mavsuluq birikma. Hiya bo'lsa boshqalikdagi kishilik almash. Ayna abuka ya Muhammad. Muhammad, dadingiz qayerda? Abuka, ya'ni igilik kelishdiki kishilik almash. Sizning dadingiz demakchi. Abi fil Kuvayt, dadam Kuvaytda. Va tabibun shahir, u bir dangliq doktor. Abidiki ya birinchi shaxs igilik kelishdiki kishilik almash. Chunki mening dadam u bir dangliq doktor. Sifat mavsuluq birikma, lekin huwa bosh kelishdiki kishilik bosh kelishdiki uchinchi shaxs erlik birlik kishilik almash. Va ayna ummuk, apangizchu nada? Ummuk, ya'ni igilik kelishdiki kishilik almash deb o'ltirish hojasiz. Hiya aydan fil Kuvayt ma'abi, umu ham Kuvaytda dadam bilan. Mavrunda hiya chikin ayollik, uchinchi shaxs ayollik birlik shaklda ishlatilgan bosh kelishdiki kishilik almash. Ammo ma'abidiki ya birinchi shaxs igilik kelishdiki kishilik almash. Hiya mudarrisatun hunak, u yerda o'qituvchi. Adhahabta ila al-Kuvayt ya Muhammad. Muhammad, Kuvaytga bordingizmi? Kuvaytga bordingizmi? Endi mushakiga vaqtda bir narsani deb o'tib to'g'ri qildi. Biz bosh kelishdiki kishilik almashlarni bayatdan huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum, anti, antuma, antuna, ana, nahnu deb so'zlagan to'q. Shundami? Endi ma'u bosh kelishdiki kishilik almashlarningki ayrim keladigan holati. Pilla bilan birikib kelgan vaqtida huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna deganlar asosan yushrun keladi. Masalan, daraba, darabu, darabat, darabata, darabna. Darabada huwa yushrun. Darabada alif ashu humani ifodalaydi. Darabuda va humni ifodalaydi. Darabatda hiya yushrun. Darabatadagi alif humani ifodalaydi. Darabna degan nun
Şu hunnaga qaratildi. Andakin darabta darabtuma darabtum, darabti darabtuma darabtunna degan turli shakllardagi darab ta degi ta antani ifodalaydi. Pillolan qo'shib kelgan vaqtda anta darab ta degi taga o'zgaraydi. Darabtuma darabtum degi tumatum antuma antumga vakillik qiladi. Darabti darabti darabtuma darabtunna degi ti tumatum anti antuma antuni ifodalaydi. Darabtu degi tu anani ifodalaydi. Darabna degi nahnu ifodalaydi. Mushurunda azahabta degi ta mushadaki siz degan ifodalaydi. Antini ifodalaydi. Pillovlarga vaqtda bunda muttasilini qisqartirib keladi, Naam zahabtu, bardim. Zahabtu degi yana men degan ifodalaydi. Va zamiluka ayna abu? Savoqdishingizcha uning dadasi qayerda? Abuhu fil Yaban, uning dadasi Yaponiyada. Va tajirun kabir, u bir cho'ng sodigar. Alaka akhun ya Muhammad, sizning bir tuquningiz bormi? Alaka Mediki lakadagi kapmo oldiga harfi jar, ya'ni oldiqchilik kelib qolganlik uchun nima hisoblanadi? Igilik kelishdiki kishilik almash hisoblanadi. Sizning naam li akhun wahid mening bir qarindishim bor. Ismuhu Usama, uning ismi Usama. Huwa ma'i huna fil Madinatul Munawwara. U men bilan mushada, ya'ni Madina Munawwarada. Yuqoridagi jumlada ekanmizdiki, ismuhu huwa andiki ma'i degi ya mushlarni o'zinglar bir tasavvur qilib boqinglar. Yuqorida so'zlab o'tgandek, ismuhuduku egilik kelishdiki, 3-shaxs erlik birlik kishilik almashgan. Uning ismi deymiz. Huwa bosh kelishdiki, ma'idiki ya uning egilik kelishdiki. Wali ukhtun wahida ismuha Zaynab. Mening bir singlim bor, uning ismi Zaynab, ismuha. Wa hiya fil Iraq ma'a zawjiha. O eri bilan Iroqda, ma'a zawjiha, eri bilan yani igilik kelish. Zawjuha muhandis, uning eri injener. Zawjuha, yani uning eri igilik kelishdiki kishilik almash. Indaka sayyaratni ya akhi, sizning mashinangiz bormi qarindishim? Sizning indaka, yani sizning mashinangiz bormi? Inda mudaf bo'lib keldi bu yerda. Shunga kapni igilik kelishdiki kishilik almash deb tushunamiz. La ma indi sayyara. Yo'q, mening mashinam yo'q. Indi daraja, mening velosipedam bor. Hamza indahu sayyara. Hamza bo'lsa uning mashinasi bor. Ham shundaki indi indahu indaka deganlarning keyindagi ka ya hu deganlar hammasi igilik kelishdiki kishilik almashlar hisoblanadi. Misoldoshlar tekstni, dialogni qayta o'qib, qayta mulohaza qilib o'zlashtirib oling. O'zlashtirib bo'lgandan keyin biz ko'nikmalarga o'taylik. Tamarin. At-tamrin al-awwal. Birinchi ko'nikma. Ajib anil as'alatil atiya. Tuandagi savollarga javob bering. Bu savollarning hammasi shu dialogga qaratilgan, asoslangan savollar bo'lg'achqa, biz buni dialogni o'zlashtirib bo'lgandan keyin javob bersak bo'ladi, O'zinglar javob bersanglar bo'ladi. Yoki yuqoridagi savollarni dialogdan ayirib chiqib, o'zinglarga selib turib javob bersanglar bo'ladi. Masalan, masmuka ismingiz nima desa, o'zinglarning ismingiz bo'lsa, shunga asosan mening ismim deganni to'g'ri ifodalab turib javob bersang. Masalan, ismi Muhammad degandek. Men ayna anta, siz qayerdan desa, ana men Kashgar, shundaymi? Yoki ana men Aqsu degan shakllarda. Ikkinchi ko'nikma. Da'fil faraq fi mayali ad-damir hu ha. Tuandagi bo'sh o'rinlarga hu yoki ha degan damirni quying deydi. Demak, erlik bo'lib qolsa huni qo'yamiz, ayollik bo'lib qolsa hani qo'yamiz desanglarda bo'lsin. Bu hu ha deganlar huwa hiya deganninki egilik tushumkilish shakllari hisoblanadi. Oldin darsning oldida so'zlab o'tdik. Hazihil bintu talibatun. Ismu bo'sh o'rin Zaynab. Uning ismi Zaynab demakdir. Shu o'ringa qaysi kelish kerak? Albatta, talibatun bo'lgan ekan ismuha kelish kerak. Ikkinchi jumla. Muhammad tabibun, Muhammad doktor. Ibnu bosh o'rin muhandis. Uning o'g'li injener demakdir. Shu o'ringa nima kelish kerak? Albatta hu. Chunki Muhammad erlik o'g'azqa. Qolgan shakllarini nima? Shu bo'yicha qilsanglar bo'ladi, Üçüncü ko'nikma. Hati khamsata as'ilatin va ajwibatin kal misal al-ati. Tuandagi misolga o'xshash 5 savol javob keltiring deydi. Masalan, indiki qalam, na'am indi qalam deganga o'xshash. Ammo shunga o'xshagan tuzib boqaylik masalan. Indiki daftar, na'am indi daftar. Indiki kitob, na'am indi kitob.
عندك شاي نعم عندي شاي عندك دراجة نعم عندي دراجة عندك سيارة نعم عندي سيارة bunun ma'nosi sizda qalam bormi نعم عندي qalam ha menda qalam asosli bu ig'darlikni ifodalaydi sizning menda o'zingizning qalam bormi deganni ifodalaydi to'rtinchi mashq hadi xamsata as'ilatin va ajwibatin kalmilal ati tuandagi misolga o'xshash 5 savol javob keltiring masalan ayndagi qalam la ma ayndi qalam sizning qalamingiz bormi yo'q mening qalamim yo'q oldingi jumlada savolga bulusiq javob bergan ha qalam ma jumlada la ma ayndi qalam yo'q menda yo'q degan ifodalasak ham bo'ladi masalan ayndagi sayyora la ma ayndi sayyora ayndagi daftar la ma ayndi daftar ya'ni menda yo'q degan ma'no la ma ayndi daftar agar mana olsak ayndi qalam bo'lsa mening qalamim bor mana kasakchu mening qalamim yo'q degan ma'no 5-chi kunlikma tuvandagi shakllarda o'zingiz ismlarni kishilik almashlarga qo'shib baqing deydi masalan u yuqoridagi kishilik almashlarning turli shaklini bilgan bo'lsak bak oddiy masalan kitob desak kitobuhu uning kitobi kitobuhu madaha biz hammasini to'lasak bo'ladi kitobu ka sizning kitobingiz kitobu ki sizning kitobingiz ayollarga kitobi mening kitobim kitobuhu uning kitobi kitobuha ayolning kitobi kitobuhum ularning kitobi deganda kitobuna deganda turlab kelsak bo'ladi Tüendeki isimlarni mutakallimga, muxotibga, g'oyib va g'oyibatga deydi. Mutakallim degan birinchi shaxs, ya'ni so'zlovchi demakchi. Muxotib ikkinchi shaxs, ya'ni gap anglag'uvchi, xitob qilinadigan odam demakchi. G'oyib, g'oyibat degan uchinchi shaxs, ya'ni erlik, g'oyib erlik, g'oyibat ayollik hisoblanadi. Xuddi misolda ko'rsatilgandek. Masalan, qalam deganni uch shaxsning hammaga qo'shib boqaylik. Qalami, qalamuka, qalamuhu, qalamuha. Bu bizga nisbatan oddiy deyman. Masalan, kitob huwa yani haza kitabi, haza kitabuk, haza kitabuhu, haza kitabuha degandek. Biz buni to'tlam shaklga emas, butun shakllarga qo'shsak bo'ladi. Masalan, kitabuhu, kitabuhuma, kitabuhum, kitabuha, kitabuhuma, kitabuhunna. Kitabuka, kitabukuma, kitabukum, kitabuki, kitabukuma, kitabukunna degandek butun shakllarga qo'shsak bo'ladi. Ma'nosi amayat tushundagandek ning deb qo'shib qo'ysak ham bo'ladi. Masalan, qalami desa mening qalamim, qalamuka sizning qalamingiz, qalamuhu uning qalami, qalamuha uning qalami mush bo'yicha. 6-cı məşq tüəndikilərini oxuyun. Həm bu məşqdə əsaslıq bayatından azraq qısırıb ütüb ketken kişilik almaşlarının aldı qoşulurlar qoşulub qalsa, mənisiga mas halda qoşulub kişilik almaşlarını nima özgərtdi? İgilik kişilik almaşlarını özgərtdi. Məsələn, li, laka, lahu, laha. Mening, sizning, uning, ayolga, lahu erlik, laha ayollik. Şu bunu düşünsək buludu. Aslında misallarını ko'rib baxaylik. Li uxtun vahida. Mening bir singlim bor. Alaka axun sizning nimangiz bormi? Qarindishingiz bormi? La, mali axun. Mening qarindishim. Ana mushada. Mush shakllarda bayatni indimi keldi. Ma yo'q emas deganni ifodalaydi. Masalan, indi qalam, mening qalamim bor. Ma indi qalam. Mening qalamim yo'q. Li axun mening qarindishim bor. Ma li axun mening qarindishim yo'q. Endi mushaka vaqtda bir narsa sal farqlanadi, ha? Narsalarga mening mundaq narsam bor degan ifodalamak bo'lsak, indi ishlatadi ekanmiz. Indi qalam, mening qalamim bor. Indi kitob, mening kitobim bor. Indi daftar, mening daftarim bor degandek. Agar bir tuqqan ota-ona odamga ishlatmoqchi bo'lsak, li sadiqun mening bir do'stim bor. Li abun mening dadam bor. Li axun mening o'g'il qarindishim bor. Li uxtun mening qiz qarindishim bor degandek. Shu asosda aslidagi jumlalarni o'qib o'tib ketsak bo'ladi, ha? Şunu devam tutu. Ma 7-ci günü bunun üstüge qaranglar. Biz deyimiz deydi. Naqul degeni biz deyimiz. Indi kitap, mening kitabim bor deyimiz va li axun mening qarindishim bor deyimiz. Har ikkisimizning uyg'ur tarjimasi o'xshash, ammo arabchada narsalarga indi ishlatiladi, odamlarga li ishlatiladi. Ammo hargiz indi axun degan bo'lmaydi. Indini odamlarga ishlatilib bo'lmaydi. Mush nuqtaga alohida diqqat qilsak bo'ladi. Endi 7-si ma'a. Ma'a bu oldi qo'shiluvchilarning ichiga kirib qoladi. Masalan, bilan bildi degan ma'noda ma'adin kin kelgan ism zira o'qildiganligini bilib olsak bo'ladi. Masalan, xaraja Hamidun ma'a Xolid. Hamid Xolid bilan chiqib ketdi. Zahabat tabib ma'al muhandisi. Doktor injener bilan chiqib ketdi. Va qolgan jumlalarni o'qib, ma'adin kin keldigan ism zira o'qildiganligini bilib olsak, ma'aning o'zining bilan degan ma'noda ekanligini bilib olsak ham bo'ladi, ha. 8-ci ko'nikma
Her bir ismni tönligidek türlep çıkıdığına okşayımız. Mesela beytun dese beytuke, beytuhu, beytuha, beyti. Biz bunu türlep okuyan olayım. Şimdi ebun, ebuke, ebuhu, ebuha, ebi. Ehun, ehuke, ehuhu, ehu, ahi diyen şekillerde qağalarını türlesek olurdu. To'qqizinchi ko'nikma ismlarchidagi munsirif g'ayrimunsirifni ayirishning bir usuli. Biz oldingi darslarda so'zlab o'tgandek, agar erning ismi bo'lib qolsa, ta kamisa bu ismlar munsirif bo'ladi. Pesh o'qig'ili, nizir o'qig'ili bo'ladi, qo'sh o'qig'ili bo'ladi. Ammo erlarning ismining oxiriga ta kelib qolsa, buni qanday qildik? G'ayrimunsirif qilib qo'sh o'qimaydik, sir o'qiydiq, zar o'qiydiq. Shunda ama dal hozirgi misol bizga shuni farqlantiradi. Qaranglar. Muhammadun, Xalidun, Hamidun, Abbasun, Mahmudun. Asla qarab baqayli. Hamzatu, Talhatu, Usamatu, Muaviyatu, Ikramatu o'xshash. Agar buni tushungan bo'lsak, aslidagi tuvandagi ismlarni o'qing va oxirini qoidaga siling degan talabni albatta ulug'laymiz. Shunlarni masalan Xalid, Xalidun, Hamza, Hamzatun, tun emas, tu. Chunki tavga chiqadi, buni g'ayrimun. Shu asosda qog'ozlarni qilib baqayli qanday vaqtdashlar.